Assalomu alaykum. YouTube'da bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilar. Bugun sizlar uchun yana bir yangi video rolik qilish arafasidamiz. Bu video roligimiz hamishagidan noodatiy joyda, ya'ni ish joyimda olinyapti. Bu video rolik oldingi video roliklarga nisbatan sal boshqacha bo'ladi. Oldingi video roliklarimizda bozor mavzusi chiqargan bo'lsak, bugungi video roligimiz bir vlog shaklida bo'ladi. Yaqindagina ko'plab shov-shuvlarga sababchi bo'lgan bo'layotgan Rustam Rahmonovni tarsak shouga o'zimizni bir fikrimizni bildirmoqchi edik. O'zi umuman tarsak shou bizning mentalitetimizga to'g'ri keladimi, yo'qmi degan bir hoziroq bir inson o'ziga o'zi savol berib ko'rish kerak deb o'ylayman. Men shaxsan fikrim Rustam Rahmonovni bu shou qayerdan xayoliga kelgan, lekin umuman men insonga mana shu aynan mana shu shouga tushunmadim. Sababi olinayotgan shouda na mantiq na maqsad bor. Yerda bir birini yuziga urish umuman bir o'zimizni bir mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri, chet elda qilayotgan bo'lishi mumkin, har xil urushlar, boshqa narsalar, bu bizni nomimizga to'g'ri kelmaydi. Yana bir muammo bu yerda urushayotganlar hech qaysi bir sohada, bir sport sohasida shug'ullangan yoki shu soha uchun maxsus tayyorlangan emas. Hammasi ishlash uchun, mana shu hoziroq pul topish, nimadir maqsadni amalga oshirish uchun Rossiyaga kelgan oddiy muhojirlar. Ularni hammasini bir joyga, hammasini emas, endi ma'lum bir miqdorini yig'ib olib turib, bunaqangi shou o'tkazish, men o'ylayman, umuman bir mantiqqa, bir sog'lom fikrlaydigan inson bo'lsa, o'ylab ko'rsa, umuman bir anoga to'g'ri kelmaydigan ish. Rustam Rahmonovni bu ish qayerdan xayoliga keldi, men umuman bilmiyorum. Rustam Rahmonovni hammalaringiz bilasizlar. Judayam o'zbek blogerlar ichida pashta birinchilardan bo'lib chiqqan YouTube blogeri. Qilgan ishlari yaqindagina yana bir yangi video roliklar chiqargandi, odamlarga yordam berish. Ruschasiga nima blagotvorительный deydimi, o'zbekchasiga savobli ishlarni judayam ko'p qilayotgan. Shaxsan men ham shu insonga podpischikman. Oldingi qo'yilgan videolariga hammasini ko'rib borganman va qoyil qolganman. Like, shunga o'xshash narsalar bosib, o'zimni bir munosabatimni bildirganman. Lekin bugungi chiqarilayotgan videolariga umuman bir tushunarsiz, короче. Ishlagani kelgan o'zbeklar yig'ilib olishi, bir birini yuziga tarsaki urishi umuman menga bilmadim. Aqlimga sig'dirolmadim bu narsani. Balki bu to'g'ridir, balki menda aqlim yetmayotgandir bu narsaga. Yerda kimnidir kim yuziga uryapti, u yuzi emas, bu quloq sohasiga qattiqroq uraversa yoki birovni kalxol bo'lib qolsa javob beraman. Yerda turganlarni, qarsak chalib turganlarni hech qaysi Rahmonov uchun yo biron bir ish qilib berolmaydi, yo qilolmaydi. Chunki qonun, hamma joyda qonun. Shunday ekan, bu video roligimiz mazmuni shundan iborat. Bunga o'xshash bir aqlga to'g'ri kelmaydigan, mentalitetimizga, o'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydigan videoni, shouni to'xtatishni so'rayman Rustam Rahmonovdan. Video roligimizda qandaydir yuzaki kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman, sababi birinchi marta mana shunday ekranga qarab gapirib video olyapman. Undan oldingi olgan videolarim faqat bozor mavzusida edi. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike tugmachasini bosing, kanalga obuna bo'lishni ham unutmaysiz degan umiddaman. Unda keyingi video roliklarda uchrashguncha xayr deb qolamiz.